Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bizda Kids bo'yicha yana bitta guruh ochildi. Bu kompyuter savodxonligi kursi. Avvalgi boshqa guruhimizda o'qigan 3ta o'quvchi ham mana shu guruhga yozilgan. Ya'ni ular avvalgi kurslarimizdan mamnun bo'lib, keyingi guruhlarga ham yozilishga qaror qilishdi. Birinchi dars albatta ota-onalar ham kelishgan. Bugun esa ularning fikrlarini birga bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ismim Farahat. Shuraya ikki o'g'limni keldim. Ikkita farzandimni. Farhatabga farzandlaringiz hozir necha yosh? Birsi 14 yosh, birsi 10 yosh. Aha, juda ham yaxshi. Ular hozir kompyuter savodxonlik kursiga kelish, to'g'rimi? Hozir birinchi dars bo'lyapti. Sizga qanaqa dars qanaqa boshlandi? Zo'r, dum yaxshi. Hozir kayfiyatlar ham yaxshi. Balam ham kayfiyati zo'r shuragandan, shuni sharoitlar bo'lgandan o'zim ham, farzandim ham xursand bo'ldi. Endi xudo xolosa bu yon tarafdan dars o'tishini qarab bilamiz. O'rganishini qarab. Farzandlaringiz o'zi qiziqib keldimi yoki o'zingiz topib olib keldingiz? O'zlari shu do'stlar orqali qiziqib, shuning yeri bor ekan deb aytgani bilan qiziqib o'zlarimiz ham kenak keldim. Har oy oxirida bizda testlar bo'ladi. Biz ota-onalardan doim o'rganib turamiz. Agar savollaringiz bo'lsa, doim berib turishingiz mumkin bizga. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Menimcha siz bizga kichik yoshingiz bo'yicha farzandingizni olib kelgansiz. Nevaram olib kelgan. Nevarangiz necha yoshda? 15 yoshda. 15 yoshda. Qaysi kursimizga olib keldingiz? Endi kursini bilmadim. Bu shunda o'qiydi. Qaysi yo'nalishligini o'zi biladi, o'zi. Texnika hamda deb. O'zini tanlagan, o'zini xohlagan. Demak, o'zini qiziqishi bilan keldi. Ha, o'zini qiziqishi. Fikrimdan zo'r. Rahmat buni tashkil qilganlar. Hozir endi bitta shu sizlardan nevara deb bizga ahd qilmak keldim. Endi ikkinchisini tayyorlab turdik. Keyin yana uchinchisini olib kelaman. Uchinchisi hali birinchi sinf bitirdi. Rahmat, sizlar ham sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, endi sizga o'tamiz. Sultonovoy mendaman. Xush kelibsiz. Kimni olib keldingiz? O'g'limni, eng kichkina o'g'limni. 3-chi darsda bugun. 1-chi darsda kirib o'tirdim. Buni yaxshi, bolam ham qatnashib turibdi. O'qishlari, qiziqib turibdi. Buni yaxshi. Xo'p, sog' bo'ling, yaxshi tomoning.